Sinfdoshlar uchun maxsus yozgan edik birga darslarni. Kutar edik tanaffuslarni, sog'inganman bugun sizlarni. Omonmisiz, sinfdoshlarim? Kim eplardi a'lochilikni? Kim eplardi buzg'unchilikni? Bilmas edik xafachilikni. Omonmisiz, sinfdoshlarim? Bolalik deb sho'xliklar qildik. Darsdan qochib kaltaklar yedik, juda quvnoq, baxtiyor edik. Omonmisiz, sinfdoshlarim? Sinfdoshlar uchun maxsus yozgan edik birga darslarni. Kutar edik tanaffuslarni, sog'inganman bugun sizlarni. Omonmisiz, sinfdoshlarim? Kim eplardi a'lochilikni? Kim eplardi buzg'unchilikni? Bilmas edik xafachilikni. Omonmisiz, sinfdoshlarim? Bolalik deb sho'xliklar qildik. Darsdan qochib kaltaklar yedik, juda quvnoq, baxtiyor edik. Omonmisiz, sinfdoshlarim? Sinfdoshlar uchun maxsus yozgan edik birga darslarni. Kutar edik tanaffuslarni, sog'inganman bugun sizlarni. Omonmisiz, sinfdoshlarim? Kim eplardi a'lochilikni? Kim eplardi buzg'unchilikni? Bilmas edik xafachilikni. Omonmisiz, sinfdoshlarim? Bolalik deb sho'xliklar qildik. Darsdan qochib kaltaklar.